Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar va yurtmish qo'zlari. Shifokor TV kanalimizga xush kelibsiz. Bizning videolarimizni endigina kuzatayotgan bo'lsangiz, ekraningizdagi podpisatsiya tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Aziz do'stlar, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Bugun men sizlarga aytib o'tadigan kasallik ko'pchilik obunachilarimiz so'rab iltimos qilgan mavzu to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Ya'ni chaqaloqlarda qorin dam bo'lishi va chaqaloqlarda ich qotishi to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Ushbu kasalliklarda nimalar qilish kerak? Chaqaloqlarda qorin dam bo'lishi. Chaqaloq ichaklaridagi og'riq tufayli oyoqlarini tanaga torta boshlaydi. Keskin harakatlar qiladi. Qorinda qurillash eshitiladi. Qorin damlanishi kuzatiladi. Kekirish, gaz ajralishi, baqirib yig'lash, qorin sohasida to'plangan gaz tufayli qattiq holatga keladi. Sababi, yangi tug'ilgan chaqaloq hazm qilish sistemasi tashqi muhitga moslashmaganligi va oshqozon ichak tizimi mukammal rivojlanib ulgurmaganligidir. Ikkinchisi, bolaning yoshiga mos kelmagan oziq-ovqat bilan ovqatlantirish va shu jumladan ona ham bola ham hazm qila olmaydigan mahsulotlarni iste'mol qilishdir. Uchinchisi, bolada laktatsiya fermenti yetishmasligi va sigir ustidagi oqsillardan allergiya borligidir. Bu kasallikni davolash dorilar bilan espumizan, karakvel, ukrop suvi, bobot kabi tomchilar qorin dam bo'lishini davolashda qo'llaniladi. Bola hayotining 28 kunidan 2 yoshgacha kuniga 8 tomchidan 4 marta ichiriladi va 5-10 kun davom etadi. Infidol sashe ichaklardagi spazmni kamaytiradi. Kuniga bittadan 2 mahal 5 kun. Bu preparat chaqaloqlardagi og'riq hissini yo'qotadi. Qo'shimcha tavsiyalar: bola qornini biroz bosgan holda soat strelkasi yo'nalishi bo'yicha massaj qilishdir. Qorin qismini beshikka yurgaklashda qattiqroq qilib bog'lang. Gimnastik mashqlar bajarish: bola oyoqlarini tizzasiga bukib, qorni tomon itarib va yana to'g'irlang. Ovqatlanishdan oldin bolani 5 daqiqa qorin tomoni bilan yotqizing va ovqatlantirgandan keyin bolani 10 daqiqa tik ishlab turing. Oyoqlari doimo erkin harakat qilsin. Yurgaklaguncha oyoq tomonini qattiq qilib bog'lamaslik kerakdir. Pediatr bilan maslahatlashib turib, bolani tibbiy ko'rikdan o'tkazib turish lozimdir. Keyingisi, go'dakning ichi qotganda qanday yo'l tutish kerak? Ich qotishning oldini olish uchun har bir ona quyidagi maslahatlarga amal qilish zarurdir. Chaqaloqni to'ydirib emizing. Qorni och qolmasin. Chaqaloqni ko'pincha qorni bilan yotqizib qo'ying. Bolani qo'ltig'idan ushlab tanasini harakat qildirish kerak. Ichak faoliyatini yaxshilash uchun chaqaloqqa vrach bilan maslahatlashgan holda vitaminlar berib turish kerak. Bolaning qornini soat milli bo'yicha asta-sekin massaj qilish kerak. Ayrim onalar chaqaloqning ichi qotganda ichiga vazelin suriladi yoki naycha, gugurt cho'pi yoki glitserinli shamcha svechalardan foydalaniladi. Bu narsalar chaqaloqning ich kelishiga biroz yordam beradi, lekin keyinchalik bola bunga o'rganib qolish ham mumkin. Boshqa bir xil onalar esa go'dakni klizma qilishga shoshiladilar. Chaqaloqning terisi juda nozik bo'lganligi uchun klizma ko'p hollarda noxush asoratlarni keltirib chiqaradi. Ya'ni klizma qilishda salgina xatoga yo'l qo'yilsa, keyinchalik bolada paraproktit yo'g'on ichakning kasalligini yuzaga kelishini mumkin. Shuning uchun qadimda momolarimiz ko'plab kelgan qo'soddagina usuldan foydalanish yaxshi samara beradi. Ya'ni yap-yangi kir sovunni olib, pichoq uchida qiring. Ingichka o'ramchalar paydo bo'ladi. Shularning birinchi chaqaloqlarning to'g'ri ichagiga sekinlik bilan kiritish kerakdir. Biroq vaqt o'tgach, kir sovun bijillab ichaklarning devorini harakatga keltiradi va ichni yumshatadi. Umuman, chaqaloq hayotining dastlabki oylarida qabziyatga yo'l qo'ymaslik uchun bolani faqatgina ko'krak suti bilan boqish talab etiladi. Chunki
ona sütida bola organizmi uchun zarur bo'lgan barcha vitamin va mikroelementlar mavjuddir. Hurmatli, mutabar, aziz onajonlar, bolalarimizni taqdiri va sog'lig'i uchun hech qachon beetibor bo'lmaylik. Videolarim, maslahatlarim sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimizga keng tarqalish uchun albatta like bosing. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizdagi podpisatsiya tugmachasini bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz. Va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Shifokor TV'dan uzoqlashmang. Kundan kunga sizlarga qiziqarli va foydali videolar tayyorlab taqdim etishda davom etaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammaga. Kanalimdan uzoqlashmang.